Assalomu alaykum. Men Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti Iqtisodiyot fakulteti Iqtisodiyot nazariyasi kafedrasi katta o'qituvchisi Rano Abdullayevaman. Bugun biznes rejalashtirish fanidan korxona tavsifi nomli mavzuni ko'rib chiqamiz. Bu mavzuda biz quyidagi masalalarni yorishni maqsad qilib olganmiz. Korxonaning tarmoqdagi va bozordagi holati tahlili, korxonani baholash. Har qanday insonning jamoaning va butun korxonaning qiladigan barcha ishlari eng avvalo vaziyatni tahlil qilish va baholashdan boshlanadi. Ayniqsa biznes sohasida tarmoqdagi va bozordagi vaziyatni oldindan tahlil qilish kelajakdagi muvaffaqiyatni ta'minlab beradi. Korxonaning tarmoqdagi va bozordagi holati tahlili bu o'z mohiyatiga ko'ra tashqi muhit diagnostikasidir. U biznes rejani tayyorlashda rezyumedan keyingi ikkinchi qadam hisoblanadi. Tarmoqni tavsiflash quyidagilarni qamrab olishi lozim. Tarmoqning iqtisodiy sektorini aniqlash, tarmoq bozorining geografik joylashuvi, tarmoqning hozirgi holati va rivojlanish istiqbollari, tarmoq bozorining tuzilmasi, sig'imi va uning o'zgarish tendensiyalari. Bozorni va asosiy raqobatchilarni tahlil qilishda quyidagi masalalarga asosiy e'tiborni qaratish lozim. Bozor hajmiga, bozorning to'yingarlik darajasiga, istiqbolda bozorning to'yingarlik darajasi va hajmining o'zgarish tendensiyalariga, eng istiqbolli sotuv bozorlarini aniqlash, asosiy raqobatchilarni baholash. Investorlar korxonaning ishonchliligi, uning bozordagi holati barqarorligiga ishonch hosil qilishlari uchun korxona to'g'risidagi axborot iloji boricha to'liq bo'lishi lozim. Korxonani tasniflashda quyidagi savollarga to'liq javob berish kerak bo'ladi. Korxona tarixi, o'tgan davr mobaynida uning rivojlanishi, korxonaning asosiy egalari ro'yxati, ulardan har birining korxonaning tashkil topishi va faoliyat ko'rsatishidagi roli, korxonaning tashkiliy tuzilmasi va xodimlar haqidagi ma'lumotlar, so'nggi 3 yil mobaynida korxonaning texnik iqtisodiy va moliyaviy ko'rsatkichlari, korxonaning bozordagi ulushi va uning tendensiyalari. Sotuv hajmi dinamikasi, korxona reklamasi va reklama imkoniyatlaridan foydalanish darajasi, moliyaviy xo'jalik faoliyatida korxona oldida vujudga keluvchi muammolar, korxonaning asosiy yutuq va ustunliklari, shuningdek, korxonaning kuchli va zaif tomonlari haqida ma'lumotlarni qamrab olish kerak. Ichki va tashqi muhitga munosabati nuqtai nazaridan korxona tahlilini amalga oshirish uchun samarali vosita sifatida jahon amaliyotida SWOT tahlil usuli tavsiya etiladi. SWOT tahlilining asosiy maqsadi firmaning kuchsiz tomonlarini aniqlash va ularni bartaraf etib kuchli tomonlarga aylantirish. Xavf-xatarni esa iloji boricha bartaraf etib imkoniyatlarga aylantirish. Firmaning cheklangan imkoniyatlarga muvofiq uning kuchli tomonlarini rivojlantirishdan iborat. SWOT so'zi ingliz tilidagi 4 ta so'zning bosh harflaridan olingan bo'lib, birinchisi strengths, ya'ni kuchli tomonlar, ikkinchisi weaknesses, zaif tomonlar, opportunities, imkoniyatlar, threats, xavf-xatarlar. Strengths bu bevosita korxonaning ichki tomoni bilan bog'liq bo'lib, ichki muhit tahliliga kiradi. Ya'ni strengths kuchli tomonlarga nimalarni kiritish mumkin? Masalan, sizning mahsulotingiz raqobatchilaringizdan yaxshi va do'koningiz qulay joyda joylashgan. Ayni vaqtda sizning ishchi va xizmatchilaringizning malakasi raqobatchi firmalar ishchi va xizmatchilarining malakasidan ancha yuqori bo'lganligi bu sizning korxonangizning kuchli ekanligini ko'rsatadi. Zaif tomonlar bu ham ichki muhit tahliliga kirib, korxonaning o'zi bilan bog'liq bo'lgan zaif jihatlarini aks ettiradi. Masalan, sizning mahsulotlaringiz raqobatchilarnikiga nisbatan qimmatroq. Mahsulotingizni reklama qilish uchun yetarli mablag'ingiz yo'qligi yoki raqobatchilaringiz ko'rsatayotgan xizmatlardek xizmat ko'rsatish imkoniyatiga ega emasligingiz bu sizning firmangizning zaif tomonini aks ettiradi. Imkoniyatlar bu bevosita korxonaning tashqi muhit tahlili bilan bog'liq bo'lib,
bunga quyidagilarni kiritish mumkin. Masalan, sizning do'koningizga o'xshagan do'kon tumaningizda boshqa mavjud emasligi sababli sizning mahsulotingiz tobora ommalashib bormoqda. Yoki yangi firmalarni ko'plab ochganligingiz sababli mijozlaringizning soni ortib borayotganligi. Bu demak, sizga tashqi muhit tomonidan yaratilib berilayotgan imkoniyatlarni tashkil etadi. Ziyats, xavflar. Bu ham tashqi muhit tahlili bo'lib, bu korxonaga tashqari tomonidan ko'rsatilayotgan tahdidlarni aks ettiradi. Masalan, sizni mahsulotingizga o'xshash mahsulot ishlab chiqarayotgan firmalarning mavjudligi yoki savdo bo'yicha soliqlar oshirilishi natijasida sizning mahsulotingizning narxi ko'tariladi. Siz esa mahsulotingiz qachongacha ommabop bo'lib turishini bilmaysiz. Biz SWOT analizini namuna sifatida quyidagicha ko'rsatdik. Korxonaning ichki muhit tahlili bilan bog'liq bo'lgan kuchli tomonlariga quyidagilarni kiritdik. Birinchidan, korxonadagi mavjud inoq kollektiv. Shu bilan birgalikda korxona xodimlarining katta tajriba, malaka, mahoratga egaligi. Ikkinchidan, korxona tomonidan yuqori sifatli mahsulotlarning ishlab chiqarilishi. Uchinchidan, sotuv hajmining yuqoriligi. Korxonaning tarmoqdagi yetakchilik holati. Shuningdek, korxona tomonidan keng assortimentdagi tovarlarning ishlab chiqarilayotganligi. Korxona mahsulotlari tannarxining pastligi. Shuningdek, innovatsion texnologiyalar patentlarining korxonada mavjudligi. Sifatli yangi uskunalar bilan jihozlanilganlik. Buyurtmachilar tomonidan berilgan buyurtmalarning o'z vaqtida tezda bajarilishi. Distributorlik kanallarining mavjudligi korxonaning kuchli tomonlariga kiradi. Kuchsiz tomonlar sifatida biz birinchidan aylanma mablag'larining yetishmasligini oldik. Shuningdek, korxonada marketing tadqiqotlarining sust darajada ekanligi, korporativ madaniyatning kuchsizligi, korxonada kadrlar motivatsiyasining zaiflik darajasining yuqoriligi, savdo markasining mashhur emasligi, savdodan keyingi xizmatlarning yo'qligi, shuningdek, qo'shimcha xizmatlarning kamligi, korxonaning moliyaviy beqarorligi, kadrlar malakasining yetarli darajada emasligi korxonaning kuchsiz tomonlarini ko'rsatadi. Tashqi muhit tahlili sifatida imkoniyatlarga biz quyidagilarni kiritdik. Birinchidan, korxona tomonidan yangi texnologiyalar olish imkoniyatining tug'ilib qolishi, yangi ehtiyojlarning mavjud bo'lishi, korxona tomonidan qo'shimcha segmentlarni egallab olinganligi, talab tendensiyasining korxona foydasiga tomon o'zgarishi, yangi kompaniyalarning paydo bo'lishi va ular bilan hamkorlik qilish imkoniyatining yuzaga kelishi, davlat tomonidan qo'llab-quvvatlashning mavjudligi, korxona tomonidan yangi mahsulot ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish imkoniyatining tug'ilib qolishi, soliq yukining pasayishi, raqobat munosabatlarining rivojlanishi. Tashqi muhit tahlili sifatida korxonaga tashqaridan tahdid solayotgan kuchlar sifatida biz quyidagilarni oldik. Birinchidan, inflyatsiya darajasining yuqoriligi. Ikkinchidan, mol yetkazuvchilarning zaifligi. Bunday holatda mol yetkazuvchilar tomonidan xomashyo resurslarining o'z vaqtida yetkazib berilmasligi bizning korxonamizning hamkorlar bilan imzolanilgan shartnomaga muvofiq mollarni o'z vaqtida ishlab chiqarib yetkazib bera olmasligimiz mumkin. Uchinchidan, urf-odat, moda, talab tendensiyasining o'zgarishi. To'rtinchidan, yangi firmalarning paydo bo'lishi. Beshinchidan, qonunchilikdagi o'zgarishlar. Bunga yangi huquqiy me'yori hujjatlarining yaratilishi, yangi bojxona tariflarining o'rnatilishini kiritishimiz mumkin. Oltinchidan, mavsumiy pasayish. Bu bevosita mavsumiy mahsulotlar ishlab chiqarishdan shug'ullanuvchi korxonalarga tegishlidir. Yettinchidan, raqobatchilarning faollashuvi. Buni qayerda ko'rish mumkin? Ya'ni raqobatchilar raqobat ustunligiga ega bo'lish uchun qo'shimcha xizmatlarni taklif etayotgan bo'lishlari mumkin. Ikkinchidan, harakat dasturlarini shakllantirgan bo'lishlari mumkin. 8-dan iqtisodiy pasayish, 9-dan o'rinbosar tovarlarning paydo bo'lishi. SWOT tahlili korxona uchun nimalarni berishi mumkin? Ya'ni SWOT tahlil natijasida
aniqlangan kuchsiz tomonlar kuchli tomonlarga aylantiriladi. Xavf-xatarlar bartaraf etilib, imkoniyatlarga aylantiriladi. So'ngra kuchli tomonlar imkoniyatlar bilan moslashtirilib, firmaning strategiyasi shakllantiriladi. Bu esa korxonalarning bolalik davrida bankrot bo'lish ehtimolligini pasaytiradi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat.